Assalomu alaykum. Siz YouTube'dagi Topuz TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Muslima qizning nomusiga tajovuz qilgan yigit sud zalida yuragiga sanchilgan xanjar tufayli vafot etdi. Bundan bir necha yil avval Yevropa davlatiga muhojir sifatida borgan oila tinchgina hayot kechirib yashayotgan edi. Bu oilaning 21 yoshga to'lgan Hadicha ismli qizi ham bor bo'lib, tunda ehtiyoji tufayli do'konga chiqqan mahal bezoriga duch keldi. Bezor esa Hadichani hijobda ekanligini ko'rib, "Hoy buzg'uncha, mening yurtimda bu kabi lashlushingda yurishinga qarshiman. Darhol yechib tashla" deya haqoratlar qiladi. Bu haqoratga chidab tura olmagan Hadicha esa bezoriga darhol javob qiladi. "Aslida buzg'uncha bizmi yoki o'zlaring? Biz kelib sening yurtingni rivojiga hissa qo'shyapmiz. Senlar esa bizlarni yurtlarimizni bombalashdan nariga o'tishmayapsan. Yoki yolg'onmi? Ustimdagi lashlush emas, meni yaratgan zotning belgilab bergan qonunining nishonasidir. Qolaversa, hojatdan chiqib qo'lini yuvmay ketaveradigan xalq buni qayerdan ham tushunar edi", deya bezorini og'zini yopib qo'yadi. Bu so'zlarga chidab tura olmagan bezori unga tashlanib, avvaliga ro'molni tortib oladi. So'ngra qizning shu qadar go'zal ekanligini ko'rib, nomusiga tajovuz qiladi. Yigit esa sud zalida bergan ko'rsatmasiga ko'ra shunday deydi. "Avvaliga maqsadim buni libosiga qarshi turish edi, xolos. So'ngra libosini yechib tashlaganimdan so'ng go'zalligini ko'rib, o'zimni tutib tura olmadim. Agar buni hijobi bo'lmaganida edi, bu holat bundan avval ro'y berishi ham mumkin edi. Shu paytgacha bu yurtda buning nomusiga tajovuz qilinmaganini sababi libosi bo'lgan, xolos", deya o'z fikrini bildirgan. Haqiqatan ham hijob bizning muslima qizlarimizga bekorga farz qilinmaganda. Xullas, bu holatni eshitgan sudya bezoriga bor yo'g'i 4 yil qamoq jazosini tayyorlagan. Shundan so'ng Hadichaning otasi sud zalidan sakrab turib, yigit tomon otiladi va natijada o'zi bilan yashirincha olib kirgan xanjarni bezorining naqd yurak qismiga tiqib tashlaydi. Olingan jarohat tufayli yigit til tortmay o'sha joyning o'zida vafot etadi. Albatta, bu ishi tufayli Hadichaning otasi 9 yilga ozodlikdan mahrum etiladi. "Nega bunday qilding?" deya berilgan savolga ota shundaycha javob beradi. "Bu orsiz mening muslima qizimga qanday kiyinishlikni o'rgatmoqchi bo'ldi. Bu shayton mening qizimni nomusiga tegdi. Bu ishi tufayli qizim har kuni ko'z yosh to'kib yashamoqda. Qolaversa, arzingni qaytib olsang, xohlaganingcha pul bilan ta'minlayman" deb taklif ham kiritgan edi. "Endi aytinglarchi, ko'chada bezorning qo'liga tushib, qo'rqqanidan ro'molni yechib tashlashni o'rniga, aksincha Allohni farzi deya ibosini, hayosini saqlamoqchi bo'lgan qizning otasi pul uchun barchasini unutishi mumkinmi?" Yo'q albatta. "Agar qizim o'sha joyda libosini yechib jimgina yo'lini davom etganida boshqa joyda qiyin vaziyatga tushib qolsa, bundan battarini ham qilishi mumkin edi, ammo qilmadi. Men qizimdan faxrlanaman. Sud zaliga xanjar olib kirganimning sababi menga taklif qilingan pul. Sizlarga ham taklif qilinishini bilar edim. Buning isboti bor yo'g'i 4 yil berganinglardir", deya so'zini yakunlaydi. "Ha, bu kabi sudyalarning ham o'g'il qizi bordir. Qaytar dunyo", deydilar. Xo'sh, hurmatli tomoshabin, ushbu ishni qilgan otaga nisbatan fikringiz qanday? Albatta, yozib qoldiring. Video ma'qul kelgan bo'lsa, videoni boshqa yaqinlaringizga ham yuboring. Like bosishni esa unutmang. Bizni YouTube'dan Topuz TV deb qidiring. Kanalimizga obuna bo'ling. Ajoyib e'tiboringiz uchun rahmat.